الحمد لله الذي خلق كل شيء فقدره، وعلم مورد كل مخلوق ومصدره، وأثبت في أم الكتاب ما أراده وسطره، فلا مؤخر لما قدمه ولا مقدم لما أخره، ولا ناصر لمن خذله ولا خاذل لمن نصره، تفرد بالملك والبقاء والعزة والكبرياء، فمن نازعه ذلك أحقره. الواحد الأحد الرب الصمد، فلا شريك له فيما أبدعه وفطره. الحي القيوم، فما أقومه بشؤون خلقه وأبصره. العليم الخبير، فلا يخفى عليه ما أسره العبد وأضمره. أحمده على ما أولى من فضله ويسره. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، قبل توبة العاصي فعفى عن ذنبه وغفره. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، الذي أوضح به سبيل الهداية ونوره، وأزال به ظلمات الشرك وقدره، وفتح عليه مكة فأزال الأصنام من البيت وطهره، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الكرام البررة، وعلى التابعين لهم بإحسان ما بلغ القمر بدره وسرره، وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم أستاذنا، aziz mehmonlar, bugungi anjumanimizni ochiq deb e'lon qilamiz. An'anaga ko'ra anjumanimizni Qur'oni Karim tilovati bilan boshlaymiz. Marhamat. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا، أفمن يلقى في النار خير أم mm-hmm.
مكان بعيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، واجعله لنا ولا علينا حجة يا رب العالمين. اللهم بلغ صواب ما قرأه القارئ إلى روح سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات ومنزل البركات ورافع الدرجات. يا پروردگارا قرآن نور بلند قلب‌لرمزنا عقل‌لرمزنا منورقلگن، قرآن هدایتگه اوزین باشلگن، حاصل بگن صحابلردن اتبتگن مؤمن و مؤمنات مسلم مسلماتلرن، خاصتاً شیخ محمد صادق محمد یوسف حضرتلرن بحرمند ایلگن، یادگن جایلن روح ریحان و جنات و نعیملردن قلگن، قلگن برچه صحبداشلر آیل اعزالرن اوزینن حفظ حمایتین به اسرگن، bu sabdaşlarını kılıyapken işlerde rıvac bergin, güç kuvvet bergin. Bana şu mumun Müslümanlarını, halkımızın hizmetlerini ala devam eylegin. Rabbena ihdina sıratel müstakim, sıratel lezine en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim ve radallin. Bir rahmetike ya Rahman. Uluğ Allame, Şeyh Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining ilmiy merosini o'rganish va xalqimizga taqdim qilish maqsadida tashkil qilingan navbatdagi taqdimot marosimiga xush kelibsiz, qadamlaringizga hasanot. Imom Hokim va boshqalar Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam taraktu fikum shay'ay lan tadillu ba'dahum ma tamassaktum bihima kitobulloh va sunnati. Sizlarga ikki narsani qoldirdim. Ularni mahkam tutsangiz, aslo adashmaysiz. Bu Allohning kitobi va mening sunnatim, deb marhamat qilganlar. Shuningdek, Uzot ibn Hibbon va boshqalar rivoyat qilgan hadisda al-ulama warasatul anbiya. Ulamolar anbiyolarning merosxo'rlaridir, deb marhamat qilganlar. Ustozimiz fazilatli shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlar ham chinakam olim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning vorisi bo'laroq ushbu ikki asosiy maslar, Allohning kitobi va Rasuli alayhissalomning sunnatlarini xalqimizga o'z ona tilimizda taqdim qildilar. Bugun Hilol nashr nashriyot matbaamiz ustozimizdan qolgan ana shu ulkan ilmiy xazinaning nodir gavhari, ilohiy ma'rifat bulog'ining oltin sharchashmasi bo'lmuş Qur'oni Karimning o'zbek tilidagi ma'no tarjimasi kitobini navbatdagi yangi nashri va islomning madori bo'lgan hadislar turkumiga oid navbatdagi kitob Zuhd va Hayo kitobini siz azizlarga taqdim qilmoqdamiz. Ilk so'z navbati ushbu ikki kitob haqida fikr yuritish va yaqinlashib kelayotgan hayit ayyomi bilan tabriklash va nashriyot xodimlariga o'zining qimmatli ko'rsatmalarini berish uchun Toshkent shahar bosh imom xatibi Anvar Qorakaga marhamat. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيزلر قدميلر يا حسنات لروسن جدهم كتر رحمة تشكر منشو taqdimotlarni o'tkazayotgan Ismoil jon boshchiligidagi hamma ukalarimizga, ulamo olimlarimizga bu juda ham kerakli narsa, juda ham kerak. Masalan, hozir xalqimizga, yurtimizga tinchlik uchun ham, musulmonlarni fitnalardan saqlash uchun ham eng asosiysi, hazrat o'zlari aytadi, ilm, ma'rifat, xalqimizga dinni tanitishlik, bu eng asosiy masala bo'lib turibdi. Alhamdulillah, men juda ham xursand bo'lamanki, hazrat ozgina hayot kechirgan bo'lsalar ham Alloh rahmat qilsin, juda ham baxtli inson ekanlar. Mana hozir nimaga o'tgan kuni bir Amri Ma'rufda Baxtiyor oila kitobini olinglar, hamma o'qish kerak,
o'qib keyin oila qurish kerak desam, qanaqa yo'q-ku dedi. Hech qatta yo'q-ku dedi. Buni olib beraman men. Hozir borsam yo'q haqiqatda yo'q ekan, tugabdi men aytdi hozir. Qarang, kitoblari to'xtovsiz xalqimizga tarqayapti. Hazratni hammamiz mana ertaga 10-kisi 6 oy bo'ladi, Alloh rahmat qilsin. Har kuni men shu to'yxonaga borsam, butun vujudim g'alati bo'ladi. Joylari o'zlariga yarashardi-da Hazratni. Mana xalq kutib turardi, bir faiz bilan kelardilar. Bir g'alati bir amr ma'rufni boshlashlikda odam nima bo'ladiki, ba'zi bir joylarda juda keraklardi. Alhamdulillah mana shogirdlar davom ettiryapsizlar. Alloh rahmat qilsin. U zotni ruhlari shod bo'lib, nihoyatda shod bo'lyapti bu ishlardan. Chunki butun men qancha suhbatlashgan bo'lsam, asosan shu ilm va ma'rifat, ulamo olimlarni o'qiganlarni juda yaxshi ko'rardilar. Endi davom etayotganligi uchun juda ham rahmat. Masalan, tafsiri hilolni men o'g'lim bilan ko'ryapmiz hozir. Yo Alloh, xalqqa ham tavsiya qilamiz. Allohni tanish uchun, islomni bilish uchun shu kitobni o'qisa, ha? Agar yaxshi ehtimom bilan o'qisa, 2 yilda o'qib qo'yadi. Shoshmasdan o'qish kerak-da, tadabbur bilan. 6 tom. Ha, bo'ldi, islomni biladi, biladi. Mana bu hozir bu ham menimcha yo'q. Ha, nimada kesib tushsam yo'q ekan. Bizga bir kerak bo'lib qoldi, bir rahbar odam so'rovdi. Yo'q ekan, keyin o'zimniki 2 ta deb bittasini berdim. Juda zarur bo'lib qoldi dedi tafsiri hilol. Mana endi shuni oldin tafsir olgandan buni ham juda muborak bo'lsin. Buni chiqarib, hozir yangi chiqdimi bu? Bu juda ham yaxshi bo'pti bu. O'sha ma'no tarjimalari xalqimizga juda ham zarur. Hazratni so'zlarini shunday oladiki, xalqimiz bunga guvohmiz, xalq ichida yuramiz. Hozir Toshkent shahri alhamdulillah nihoyatda ma'rifatli bo'lib qoldi. Asosan Hazrat kitoblarini o'qiyapti-da. Asosan shu, qayerga borsangiz o'qiyapti alhamdulillah. Undan tashqari keng ma'noda ham mana kecha Hasanxon qori bilan 31 avgust kuni o'sha shahidlar xiyobonida muftiy hazrat boshchiligida ihson bo'ldi. Bilasizlar, bitta Qatag'on Abdulla Qodiriylar nimada Naim Karim degan professor bor, bilasizlar, o'sha joyda, o'sha Qatag'on joyi qurbonlari joyida 2000 ta qori bor ekan. Toshkentdagi qorlarni hammasini o'sha yerda nima bo'lgan dedi. Abdulla Qodiriylar hammasi o'sha yerda. Endi o'sha yerni bir nima qilib ihson bo'ladi. Shu yerda ham asosiy masala yurtboshi bu nima bo'lyapti? Muftiy hazratga savol berdilar. Bu nima bo'lyapti bu? Musulmon olamida nima bo'lyapti? Nimaga bunaqa? Musulmon musulmonni o'ldirish mumkinmi? Bunaqa zo'ravonlik mumkinmi? Shunga mana hazratning ochiq xatlari bor ekan, lekin buni albatta xalqqa tavsiya qilyapmiz. Ochiq xatda aytib qo'yibdilar. Birorta dunyoda birorta ulamo qo'shilmayotgan ekan shularga. Bitta hamda yo'q ekan. Shu hammasi bu ish emas, bu hech qanaqa xalifa emas, islom dushmani bular degan. Endi shu paytda mana bu Zuhd va Hayo kitobi kechqurun menga Muzaffarxon rahmat o'qib chiqdim. Yetkizdi istiq bizlarda bordi. Bu kitob endi ruhiy tarbiyani bir muxtasari bo'pti. Juda ham kerak xalqimizga. Chunki zuhd bo'lsa, hayo bo'lsa, keyin musulmonlar bir o'ylab oxiratni o'ylasa, dunyo talashishdan iboratki shu janjallar hammasi. Mana bu oyatni juda ta'sir qildi, keltirib turar Hazrat Alloh rahmat qilsin. Faxoraja ala qorun haqida. Ustoz billah, faxoraja ala qaumihi fi zinatihi qala allazina yuriduna alhayata ad-dunya ya layta lana misla ma utiya qorun innahu lazu hazzin azim. Mashaalloh, hozir juda ham kerak bo'ladi. Masalan, ahli ilm imomlarga ham kerak shu. Dunyoga berilganlar qorunga havas qilishar ekan. Halol mi, harom mi farqi yo'q. Dunyoga bizga ham shu narsa berilsa ekan deb dunyoga dunyo bilan o'lchashlik. Mana shu yerda sharhlari bor ekan. Mana hozir hammamizga ham shu kerak. Odamning qadrini dunyo bilan, bu yerda aytib turar sharhida. Dunyo bilan masalan, pul bilan, mol bilan, mana bir mashinasi yaxshiroq bo'lsa, uni hurmat qilishim kerak degan narsa, hatto biz ichimizda ham ba'zi bir holatlarda bo'lib qolyapti. Bu unda xatar bordir. Dunyo bilan o'lchashimiz mutlaqo mumkin emasligini bu yerda juda hazrat keltiribdilar. Bu o'zimizga avvalo kerak. Men ertaga imomlarni yig'ilishi bo'lganda albatta o'zimiz o'qib chiqishimiz kerak oldin. O'zimiz o'qib chiqishimiz kerak. Bu yerda o'sha dunyoni zuhd. Masalan, men zohid emasman endi. Zohid emasman, bir oddiy gunohkor bandamiz-u, lekin zuhdni o'rganamiz-da. Juda go'zal. Hazrat
mana ahli ilmlar o'tiribsizlar, bir narsa banda yoshligimdan bor. Ba'zi kitoblarni o'qisangiz, muattar hid keladi. Ba'zi bir kitoblarda yaxshi ma'lumot bo'ladi-ku, sovuqroq bo'ladi. Chunki egasi amal qilmaydi shunga. To'g'rimi? Bu hazrat kitoblarning so'zi faiz bor o'zi. Bari so'zlarida mandomlar aytadilar. So'zda faiz bor deydilar. So'zda faiz bo'lishi kerak. Bitta so'zni ifodalashda o'zi turli ifodalar bo'lsa, faiz bilan ifodalash. Mana shu faizli bu kitobni Alloh muborak qilsin. Hammamizga ham Alloh zo'r qilsin. Hayo masalasi. Hozir ommaviy madaniyat deb aytyapti. Eng katta dori shuda. Hayosizlik, bir-biriga uyalmaslik, ruhiy bo'shliq bo'lyapti. Alhamdulillah mana xalqimizda hozir moddiy tarafdan yaxshi alhamdulillah. Hamma mana uyimiz bor, joyimiz bor. Lekin ruhiy kamchilik hali ko'p. Buni to'ldiradigan kitobda bu muborak bo'lsin. Buni o'qish, tadabbur qilish, keyin mana imomlarimiz o'tirishibdi, Alloh ham amallari. Biz endi buni targ'ib qilish ham savobdi. Men xursand bo'lib ketganligim, o'sha hamma joyga borsam baxtiyor oilani o'qimasdan qizingizlarni uzatmanglar, o'g'lingizlarni uzatmanglar deyapman-da, talashib qolyapti. Demak, uni o'rganyapti. Oilalarimiz tinch bo'lishi ham, boshqasi ham hamma-hammasi. Keyin o'zimizni ulamolarga ergashish hozir aytdingiz-ku, al ulamo varasa turam yo'q. O'zimizni ulamolarga ergashishlikni vojibligini ko'p tushuntirishimiz kerakki, bu kitoblarni, har xil kitoblar aralash-quralash, ayniqsa internetdan o'qisa bosh aylanib kelyapti bolalar, ha? Masalan, Ibn Taymiyaning Ubudiyya degan kitobi bor ekan. Buni o'qib bo'lmaydi, boshini qarang. Payg'ambarimiz nur deyishligan botil deb qo'yibdi. Astag'firulloh. Ko'rdingizmi? Bor ekan. Bu qanaqa bo'ldi? O'sha bolalar o'qib olib, unisi bidatmun, hazrat buni Payg'ambarimiz Rasululloh degan kitoblari boshqa, mana bu kitoblarda biz juda ham zarur. Men juda xursand bo'lyapman. Bir oddiy kitobxon sifatida, hazratga muxlis sifatida bu davom etayotganligidan. Alhamdulillah davom etsin. Mana İmam Buxoriy ham chiqib qolsa kerak. Xalqimiz o'qiyapti. Qo'lma-qo'l. Mana hozir men yana nima shart nimasiga ham kirdim. Hozir boshdan chiqib. Hali ochilmagan ekan, kirin-kirin qolgan edi, meni kirgizdi. Shu yerda kitoblari hamma kelib shayx hazratlarining kitoblari bormi deb so'rayapti. Bu yerda qancha kitoblar chang bosib yotibdi. Juda tom-tom, yomayapti hech kim. Chunki kerak bu kerakligini xalqimiz his qilyapti. Shuning uchun Ismoiljon sizga Xudo Xudo quvvat bersin. Buni to'xtatmasdan albatta mashaqqatlari bo'ladi endi. Kitob chiqarishda boshqada bilasiz endi tashkiliy jihati ham ancha oson emas. Lekin buni tezda chiqarib mana kecha men e'lon qilmadim. Muzaffarxon aytganlardek chunki e'lon qilishim bilan keladi qani deydi. Endi bu hali chiqmaydi. Bu do'konda ham yo'q ekan hozir. Endi chiqib qolsa ertaga jumada aytsak, bu bir pasda 3-4 kunda tugab ketib qoladi. Shuning uchun bu kitoblarni Alloh muborak qilsin. Undan tashqari o'zimiz ham o'qib, qalbimiz munavvar bo'lib, ruhiy tarbiya kitobini men 5-6 og'aylarimga o'qitdimda, juda bir g'alati bolalaydi, beodobroq hammasi zo'r bo'lib qoldi hozir. Odobli bo'lib, ajoyib ota-onalar rahmat deb telefon ham qilishyapti. Ta'sir bo'lyapti siz. Shuning uchun Alloh muborak qilsin. Alloh taolo mana ustozimiz Abdulloh akam har doim ko'p gaplashamiz. Biz ilm ma'rifat kitobda qolib ketmaslik kerak, targ'ibot bo'lish kerak. Mana nimada qo'yyapsizlar? Hozir yoshlar shunga juq qiynalib, xursand bo'lyapman. Nimada? Internetda. Mana suhbatlarni qo'yibsizlar oldingilarni ham. Bu juda kerak. Xalq keyin ular bu kitobni tavsiya qilyapti deb, keyin hammasi qidirib qolyapti. Ular juda ham yaxshi bo'ladi. Alloh taolo rahmatiga olsin hazratni. Yana ma hammaylarni ichlariga gapni aytaman, sog'inyapmiz. Alloh rahmat qilsin kishini. Ba'zi vaqtda tush ko'rib qolyapmiz, xursand bo'lyapmiz. Juda chiroyli holatdalar, Alloh rahmat qilsin. Endi juda katta millatimizga juda katta ko'p joyda 100 yilda keladigan odam deysha, yo 100 yilda emas, 1000 yilda keladigan zot kishi. Alhamdulillah, bu mubolag'a emas. Biz ayniqsa bizning millatimizga, qadim butun millatni, musulmon millatini bir qilib har xil nimalarni ketkizib ozgina muddatda qo'g'irlab qo'ydi. U kishi kelganlarda men guvohmanku, o'xo, hammasi aravani haqiqatga ochib yurgan paytlaydi. Mana alhamdulillah, juda katta ishlarni ham amaliy qildilar, ham mana bu qiyomatgacha turadigan kitoblarni yozdilar, baxtli ekanlar. Zurriyotlaridan ham shunaqa zotlar chiqsin, hammamizdan ham shunaqa zotlar chiqsin. Bu kitobni Alloh muborak qilsin. Azizlarim o'qiylik.
biz duo qilamiz Ismoiljon, duo qilamiz. Astoydir, samimiy Alloh uchun duo qilamiz. Sizga kuch-quvvat bersin Alloh taolo. Davom ettirish kerak. Mani iltimosim boshqalarni ham ahli ilmlarni, ustozlarimiz iltimosi to'xtab qolmaslik kerak. Chiqib turish kerak chunki har nimada alohida shayx kitoblari chiqdim deb so'rashadi. Alohida. Boshqa kitoblardan chiqib yo'q, chiqmadi. Yaxshi kitoblar ham chiqyapti, alhamdulillah. Juda xursand bo'lyapmiz. Mana Ziyoviddin yo'qmi? Nima Abdulazim? Abdulazim. U kishini Ali Rasulullohni ko'rganmiz, keyin kitoblarga mashhur bo'ldi. Shu bolalarga kerak bo'ldi-da shu kitob. Juda kerak. Mana bu Zulfarjonning Ismi Azam degan kitob yana chiqdimi? Mana shunaqa o'xshaydi. Chunki shu kitobni ham o'zimizni Ali Qori Allomani kitoblari ekan olib hamma o'rganyapti. Menga ba'zi bir duo kitoblari bor, ya'ni zaiflar. Men har doim bolalarga tushirib, yo mana buni olgin deb aytayapman. Bu yaxshi bo'lyapti. Davom etib bo'lyapti. Alhamdulillah. Alloh taolo bundan ham ziyoda qilsin. Keyin sizlardan bitta iltimosimiz, bu yoshimiz katta sifat, sizlarning ilmingiz ko'p bizdan, lekin yoshimiz katta sifatida iltimos qilamizki, sizlarning birligingizga ko'z tegmasin. Bir-birlarini yaxshi ko'ringlar. Alloh uchun. Bu dunyo o'tib ketadi mana. Hazrat tez o'tib ketdilar. U mayda shu narsalarni ahamiyat qilmaslik kerak-da. Katta ishdasizlarda sizlar bu Alloh hammaga bu martaba bermaydi. Imom Buxoriy, Imom Muslim tayyorlash katta saodat bu. Shuning uchun bir-birlarga muhabbatli, Alloh uchun muhabbatli bo'lib, bir-birlarga samohat qilib mana shu joyda, ha? Hech bir ko'z tegmasin deb har doim shunaqa barakotga kelaylik. Alloh taolo Hazratimizni rahmatiga olsin. Bugun ruhlari shod bo'lyapti mana. Hammalarga Alloh taolo kuch-quvvat, baxt, saodat, salohiyat, iqtidor Hazratimni bu yo'llarini davom ettirib, qadimiy diyonatimizga xizmat qilishlik, xalqimizga eng katta saodat, eng katta saodat dinimizni to'g'ri yetkazishlikdan katta saodat yo'q. Shuni qilyapsizlar, Alloh taolo sizlarga muvaffaqiyat, yaxshiliklarni ato qilsin. Hammamizni ham farzandlarimizdan shunday allomalar chiqsin. Yurtimiz tinch bo'lsin, eng muhimi. Alloh fitnalardan saqlasin mana yurtimizni, yomon ko'zlardan saqlasin. Mana aytibdilar, dinimiz yaxshilikka chaqiradi yurt boshimiz. Aytinglar mana. Azat aytdilar mufti. Aytinglar, dinimiz yaxshilikka chaqiradi. Ilmga sizlar yaxshi bilasizlar-ku dedilar. Ha, sizlar yaxshi bilasizlar-ku. Yaxshi odamga tajovuz qilish mumkin emas-ku. Deyaptilar. Shundan foydalanib biz ma'rifatga xizmat qilib hammamiz shu farzandlarimizni ham, umum xalqimizni hidoyatga yetkazmasdan, ayniqsa sizlar pokiza yigitlar, sizlar ham bilaman sizlar hammanglar. Muxlis, Hazrat diyonlarga yig'ilgan muxlis yigitlar, Alloh taolo ko'z tegmasin, yomon ko'zlardan saqlasin. Umriga uzoq bo'lib, shu joyini barakoti, bu yerdagi munavvarlik hech so'lmas, yaxshi bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Endigi so'z navbati Qur'on Karim ma'nolarining o'zbek tilidagi tarjimasi kitobini taqdim qilish uchun Toshkent shahar Chimir ota jome masjidining noibi imomi Abdulloh Sibarakaga marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. O'zining oxirgi va abadiy kitobi Qur'oni Karimni butun olamlarni hidoyat qilgan Alloh taologa o'zining jamoliga munosib hamd sanolar bo'lsin. O'zlariga Alloh taolo tomonidan nasib etilgan ikki dunyo saodatini ta'min etuvchi Qur'oni Karimni ummatlarga omonat ila yetkazgan nabiyimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga durud va salovatlar bo'lsin. O'zlarining mahbub nabiylaridan Qur'oni Karimni biror harfini o'zgartirmay, o'ta aniqlik ila qabul qilib olib, unga xuddi shundoq aniqlik va misli ko'rilmagan ixlos bilan amal qilish ila yer yuzida ikki oyoqlarida yuradigan jonli Qur'onlarga aylangan sahobai ikromlarga Alloh taoloning rizvonlari bo'lsin. Qur'oni Karimga o'zining muqaddas kitobi sifatida iymon keltirgan, uni o'rgatgan, o'rgangan va unga amal qilgan har bir musulmonga Alloh taoloning rahmati, xayr va barakasi bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Aziz mehmonlar, taqdimotimiz ishtirokchilari, anjumanimizga bosib kelgan qadamlaringizga Alloh taolo bitmas tuganmas ajr mukofotlarini ko'paytirib bersin. Barchamizga ma'lumki, Rasulimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam boshliq birinchi avlod musulmonlari sahobai ikromlar Qur'oni Karimni Alloh taolo iroda qilganidek qabul qilib oldilar, yodladilar, o'qib o'rgandilar
hayotga to'liq tatbiq qildilar va o'zlaridan keyingi avlodga bu ulkan omonatni sharaf bilan topshirdilar. Zamon o'zgarib, texnik taraqqiyot davri kelganda Qur'oni Karimni texnik jihozlar vositasida chop etish masalasi ko'ndalang bo'ldi. Vaqt o'tishi bilan musulmonlar ham chopxona ishlarini o'zlashtirdilar. Qur'oni Karimni ko'plab chop etishga ehtiyoj rosa ortib bordi va ulamolarimiz muqaddas kitoblarimizning muhofazasi uchun kerakli shartlarni qo'yib, uni chop etishga izin berdilar. Alloh taoloning Qur'oni Karimni muhofaza qilish haqidagi va'dasi ana shundoq tarzda amalga oshib kelmoqda. Hozirgi lahzagacha Alloh taoloning inoyati ila Qur'oni Karim Alloh taoloning huzuridan qandoq nozil etilgan bo'lsa, biror harfi o'zgarmay o'shandoq holida turibdi. Alloh taologa beadad hamd sanolar bo'lsin-ki, hozirgi onlargacha Qur'oni Karim Alloh taolo nozil qilgan holida zarracha o'zgarishsiz o'qilmoqda, yodlanmoqda va yozilmoqda. Bu ma'noda Qur'oni Karim yagona kitobdir. Ma'lumki, ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining shoh asari bo'lmish Tafsir Hilolning dastlabki juzlari 1990-yillarda ilk bor chop etila boshlagan edi. Bu nashr bir baytlar butun islom olamiga mashhur bo'lgan Movaron nahrining tafsir maktabi an'analarining qayta tiklanishi yo'lida so'nggi 100 yillar ichida birinchi dadil qadam edi. Tafsir Hilolning 2004-yilda to'liq chop etilishi o'lkamiz musulmonlari hayotida muhim voqea bo'ldi. Ushbu ulkan asar muqaddas kitobimizning hikmatlariga tashna bo'lib kelgan xalqimizning ko'p yillik dardiga malham bo'ldi. 2013-yilda esa Hilol nashr nashriyoti Tafsir Hilol asarining 6 jildlik nashrini chop etdi. Shu o'rinda aytib o'tish joizki, Qur'oni Karim ma'nolarining tarjimasi kitobining Shayx hazratlari rahimahulloh o'zlari o'qigan matn asosida audio disk ham tayyorlangan bo'lib, u 2013-yilda siz azizlarga taqdim qilingan edi. Shayx hazratlari o'zlarining boshqa kitoblarini xalqimizga taqdim qilishda davom etgan holda, ko'plab o'quvchilarning iltimoslari, talab va istaklari, takliflarini inobatga olib, Tafsir Hilolni o'quvchilar uchun ixcham holda, ayniqsa Qur'oni Karimning xatm qiluvchilar uchun qulay bo'lsin degan maqsadda faqat oyatlar tarjimasi shaklida alohida kitob qilib chop qilishga qaror qildilar. Qur'oni Karim ma'nolarining o'zbekcha tarjimasi kitobi shu tariqa dunyoga keldi. Mushaf chop etishdagi qadimiy an'analarimizga muvofiq holda kitobning markazida oyati karimaning asli, hoshiyada esa oyatlarning ma'no tarjimasi joylashtirilgan bo'lib, o'quvchilarga ham oyatlarni, ham ularning ma'nosini o'qib borishga imkon beradi. Ushbu nusxani tayyorlashda esa tarjimani Madinai Munavvara mushafi hoshiyasiga joylashtirishga alohida e'tibor berildi. Ayni paytda asosiy matndan qolgan joydan to'liq foydalanishga harakat qilindi. Zarur joylarda Tafsir Hiloldan olingan izohlarni keltirildi. Bunda o'zimizdan oldin ushbu ishni amalga oshirgan muhtaram zotlarning tajribalaridan foydalanildi va nazarimizda kamchilik bo'lib ko'ringan holatlardan chetlanildi. Mazkur kitobni chop etishdan ko'zlangan boshqa maqsadlar ham bor bo'lib, ular haqida kitobning muqaddimasida bunday deyilgan. Birinchi, musulmon kishi Qur'oni Karimni doim tilovat qilib turishi kerak. Tilovatning muhim shartlaridan biri oyatlarning ma'nosini tadabbur qilishdir. Tilovat qilayotgan shaxs hojati tushganda darhol hoshiya chetiga qarab ma'nolarini anglab olaveradi. Qur'oni Karimni tilovat qilgan odam qaysi oyatning ma'nosini bilmoqchi bo'lsa, darhol raqamiga qarab ko'rib olaveradi. Ikkinchi, ba'zi vaqtlarda oyat kalimalarini dalil sifatida iqtibos qilishga to'g'ri keladi. Ana shu paytda albatta katta hajmdagi tafsirdan ko'ra raqamlangan va arabcha asl matn yoniga qo'yilgan ma'nolar tarjimasi qo'l keladi. 3. Qur'oni Karim ma'nolari tarjimasi asl matnning mingdan bir halovatini ham bera olmasligini yana bir bor ta'kidlashlik bilan birga oyat karimalar ma'nolarining bevosita o'rtaga turli gap-so'zlar qo'shmay qilingan tarjimasida o'ziga yarasha halovat bor ekanini ham anglash mumkin. Kezi kelganda ushbu ish
avvalo Alloh taoloning madadi ila amalga oshganini yana bir bor ta'kidlab, u zotga hamd sanolar aytish bilan birga bu ishni amalga oshirishga yordam bergan barcha-barchaga cheksiz minnatdorchiligimizni bildiramiz. Siz azizlardan ushbu ishlar sababchisi ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari haqlariga xayrli duolar umidi ekanligimizni ham aytib o'tishni lozim deb bilamiz. Yaratgandan ushbu kamtarona amalni o'z zargohida husni maqbul aylashini, barchamizni hidoyatda sobit qadam qilishini so'rab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Tashakkur qor aka. Navbatdagi kitobimiz Islomning madori bo'lgan hadislar turkumiga oid bo'lib, Zuhd va hayo deb nomlanadi. Ma'lumingiz kim, Shayx hazratlari ushbu turkumning dastlabki kitobi Amallar niyatga bog'liqdir kitobini xalqimizga o'zlari taqdim qilib, u haqdagi batafsil ma'lumotni yetkazishni kamina xodimingizga topshirgan edilar. Alloh taolo turkumning navbatdagi kitoblarini ustozimizdan qolgan manfaatli ilm bo'lishini iroda qilgan ekan. Ularni o'qigan barcha azizlardan muallif rahmatullohi alayhining haqlariga xayrli duolar qilishlarini so'rab qolamiz. Turkumning ushbu kitobini taqdim qilib berishni va u haqida batafsil ma'lumot berishni Toshkent viloyati bosh imom xatibi Xayrulloh Qorakadan iltimos qilamiz. Marhamat. Bismillahir Rohmanir Rohim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin was salatu was salamu ala ashrafil mursalin. Ammo ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi taolo barakatuhu. Muhtaram aziz ustozlar, aziz qadrdonlar, Yaratganga behisob hamdu sano shukronalar bo'lsinki, dorilomon bir zamonda tinch xotirjam bir diyorda sizlar bilan tanishatlik, xotirjamlik ne'matlaridan bahra olib, bugun yana bir ajoyib taqdimot, Alloh rahmat qilsin, shayx hazratlaridan qolgan ulkan bir ilmiy bir merosni taqdimotidamiz. Alloh subhanahu va taolo o'zi muborak aylasin. Bu yerdagi barcha qadrdonlarimizga va siz orqali barcha hazratning muxlislariga, barcha sevikli qadrdonlarga ushbu kitob katta bir manfaat bo'lishligini Alloh o'zi nasib ro'zi aylagan bo'lsin. Azizlar, biz mana shu dargohda to'g'risini aytganda hazratni hayotlik vaqtlarida 3-4 marta demoqchimanki, juda kam bo'lsa-da, lekin mazmunli tadbirlarda ishtirok etganmiz. Bugun mana shu joyda, aynan shu xonada, shu makonu manzilda hazratning o'zlarini, ya'ni ko'rmay turganimiz biz uchun, shaxsan men uchun juda bir og'ir bir holat bo'lsa-da, lekin yuragimning ikkinchi bir tomonida hazratdan qolgan shunday shogirdlar, ulug' bir insonlar u zotning xizmatlarini davom ettirish yo'lida kechayu kunduz fidokorona xizmatlar qilayotgan siz qadrdonlarni ko'rib turib, yana yuragimizga xotirjamlik, taskin oralaydi. Alhamdulillahki, yuqorida qorakam aytganlariday, ulamolar payg'ambarlarning merosxo'rlaridir. Ana shu zotdan qolgan buyuk meros bu ilm edi. Qarangki, hazratning 63 yoshlik hayotlarida shunday bir o'zlari olgan merosni yanada sayqallashtirib, yanada go'zal bir holatga keltirib, o'zlaridan keyin ham mana kitoblar qayta-qayta nashr bo'lib, qayta-qayta taqdimotlar, hali nashriyotlar ulgurmayotganini eshitib, shunday bir yaratganga hamd aytamizki, avvalan Imom Buxoriy, Termiziy, Nasafiy, Qashg'ariy va Samarqandiylar kabi buyuk zotlarni avlodi qilib yaratgani, shu zotlarga vatandosh qilib yaratgani, yana shunday zotlarning izlaridan boruvchi shayx hazratlari singari ulug' olimlar bilan birga ham yurt qilib, bir zamonda yashab, bir dasturxon atrofida taomlanib, bir jaynamozda namoz o'qib, bir mana shunday bir aytaylik bir majlislarda ishtirok etish baxtini Alloh nasib qilgan ekan. Buning uchun Alloh behad hamdu sanolar bo'lsin o'ziga. Ilohim hidoyatidan hammamizni adashtirmasin azizlar. Bugungi taqdimoti bo'layotgan Zuhd va hayo kitobi Islomning madori bo'lgan hadislar turkumidan navbatdagi 2 dona hadis payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan vorid bo'lgan, ammo Islomning quvvati madori bo'lgan, musulmonning islomini go'zalligini namoyon qiladigan ikkita sifatni bayon qiluvchi bir kitob. 2 og'iz hadis, qarang, bittalari bir qator, ikkinchilari ikki qator. 2 jumla hadisda 170 betga yaqin ma'lumotni hazrat o'zimizni xalqona tilda tushuntirib, turli xil misollar bilan, Qur'oni Karim oyatlari bilan
Payg'ambar alayhissalomni bir qator hadis shariflar bilan quvvatlab, dalillab, chiroyli, ommabop va hammabop qilib tushuntirib yozib ketibdilar. Alloh joylarini jannatlarda qilsin. Ilohim xalqimizga nihoyatda katta, ayniqsa bugun qaysiki mana zuhd va hayo nihoyatda bir ko'tarilgan dolzarb bir mavzuki, bugun barchamizda sezilayotgan bir holat, molparast bo'lib ketayotgan bir paytimizda odamlarning qo'liga tamagirlik holati oshkora namoyon bo'lib turgan, balki balavoyi omma bo'lib turgan bir paytda aynan zuhd haqida, hayoyu andisha haqida nihoyatda nodir ma'lumotlarni beribdilar ushbu kitobda. Qarangki, mana shu kitobni yoritilishda hazratning doimiy boshqa asarlarida ham bir keltirilgan bitta holat, hazratning o'ziga xos uslublaridan biri hadisi sharifni bayon qilar ekanlar, uning ortida birinchi bo'lib roviy haqida batafsil ma'lumot beradilar. Ya'ni hadis sharifni sharhlashdan oldin roviy haqida batafsil tanishtirib, u zot kim bo'lgan, qayerda tug'ilganlar, necha yoshida islomni qabul qilib, qay tarzda hayot kechirdilar, hamma fazilatlarini mukammal beradilar. Bunda bitta go'zal bir hikmat bor. Ya'ni hadis roviyi bilan kitobxonni yaqindan tanishtirish, kitoblarda o'sha kitobxonlarda hadisni roviyga nisbatan muhabbat paydo bo'ladi. Yaqinlik paydo bo'ladi, iliqlik paydo bo'ladi. Aynan shu zuhd bobida keltirilgan hadis sharif Sahl ibn Sa'd as-Sa'idiy roziyallohu anhu haqida so'z yuritganlarida bu zot 15 yoshlarida islomni qabul qilgan edilar degan bir qator so'zning o'zi ommatan kitobxonlarda juda bir shu roviy sahobiyga nisbatan juda bir katta yaqinlik paydo qilgan. Nihoyatda bir muhabbat, hurmat, izzat paydo qilib, go'yo kitobxon shu hadisni eng yaqin bo'lgan, o'zi uchun qadrdon bo'lgan bir insondan eshitayotganday tuyuladi. Ana endi bugungi kunda yuqorida aytib o'tganimizdek, odamlarda qaysiki mana shu zuhd masalasida ko'plab tushunmovchiliklar mavjud. Ba'zi birlari zuhd nima desa, bu tarki dunyo qilish desa, ikkinchi bir to'da islomda tarki dunyo qilishlik yo'q deb yana bir qator ana dunyoga berilmaslik kerak degan odamlaring falon-falon qimmat mashinalarni minadi, falon-falon qimmat uy-joylarni qiladi deb ikkala toifa o'rtasida bir shunaqangi nomutanosiblik, kelishmovchilik bir holatlar yuradi jamiyatda. Mana bu kitobda zuhd bobida keltirilgan barcha ma'lumotlar, bir-birini to'ldiruvchi oyat hadislar, bir-birini sharhlab bergan bu jihatlar barchasi kitobxonda haqiqiy islomda ko'zlangan zuhd nimalardan iborat ekanligini nihoyatda go'zal tarzda sifatlangan. Jumladan hazrat bir joyda aytadilarki, keltiradilar, Alloh insonni yaratganda insonning tabiatida unda bu dunyoga nisbatan qiziqish paydo qilib yaratgan. Insonning tanasida molu dunyoga bo'lgan qiziqish bor. Ammo shu qiziqish bilan shunday tek qo'yib qo'yganida edi, inson o'z holicha qolib dunyodan boshqani demaydigan bo'lib qolardi. Lekin shu bilan birga Alloh subhanahu va taolo din yuborib bandalarning nafsini jilovlab turishini, ya'ni nafsni qarangki, insonni dunyoga tortadi nafs. Din esa dunyoga qiziqmaslikka targ'ib qiladi. Shu bilan oqibatda o'rtacha bir me'yor, bir holat paydo bo'ladi deb sodda bir so'zlar bilan ifodalab berganlar. Aynan bugunlik kunimizda mana shu nihoyatda bir zarur chorayorlarimizdan Hazrati Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu, Hazrati Umar, Hazrati Usmon, Hazrati Ali roziyallohu anhumlarning hayotlaridagi zuhd holatlaridan ajoyib bir misollarni, nihoyatda bir chiroyli, ibratli bir manzaralarni keltirganlarki, buni o'qigan har bir insonda darajama daraja, har bir sahifasini o'qib borar ekan insonda zohidlikka nisbatan to'g'ri tasavvur, tushuncha va unga amal qilishga bo'lgan rag'bat uyg'onib boradi. Kitobning asl qiymatining oshishi ham ana shunda azizlar. Kitobda zohidlikning foydalari haqida so'z borganda, ayniqsa bugungi kunda tobora kamayib ketayotgan, tobora tanqis bo'lib borayotgan bir sifat iffat haqida, iffatning ma'nosi, uning turlari, qay bir insonni iffatli deb ataymiz yoki iffatning foydalari nimalardan iborat, u o'zining shaxsiga qanday bir yaxshiliklarni keltirishi haqida mufassal so'zlar bayon qilishi ham xalqona va barchaga haqqona tushunarli tarzda bayon qilinishi kitobning qiymatini yanada yuksak bo'lishiga xizmat qilgan. Xulosa qilib aytganda, azizlar, boshimizdagi o'rinsiz tashvishlar, ko'pgina musulmonlarning boshida g'am, anduhlar ko'paygan bir paytda mana shu hadis sharifdagi ta'limotga, ya'ni zuhd haqida aytilgani
Mana Sahl ibn Sa'd Sa'idi radhiyallahu anhu'dan rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga bir kishi kelib, "Ey Allohning rasuli, meni bir amalga dalolat qilingki, uni qilsam meni Alloh ham, odamlar ham yaxshi ko'rsin," dedi. Shunda payg'ambar alayhi salatu vasallam, "Dunyodan zuhd qil, shunda Alloh seni yaxshi ko'radi. Odamlarning qo'lidagi narsadan zuhd qil, shunda ular ham seni yaxshi ko'radi," dedilar. Aynan qarangki, bugungi kunda ana shu narsa insonlarni dunyodan, moldan, molparast bo'lishdan zohidlikka qarab qadam bosishi, odamlar qo'lidagi narsalardan ta'ma qilmasdan, odamlardan emas, balki Allohning o'zidangina har narsani umid qilish yo'lidan boradigan bo'lsa, demak, naqadar dunyo va oxiratda kishi islomining go'zalligi, uning yuksak maqomlarga, darajalarga erishishiga bois bo'lishini Hazrat chiroyli sharh, go'zal sifatlar ila keltirib berganlar. Endi kitobning ikkinchi qismi hayo. Abi Mas'ud radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan bir qator hadis sharif, agar hayo qilmasang istaganingni qilaver degan hadis sharifni Imom Buxoriy rivoyatlari bilan mana shunaqangi bir chiroyli bir islomning o'zi xulqi hayo ekanligi. Qarang, hayoni fazilati. Hazrat bu hadis shariflarni ketma-ketligini quvvatlovchi hadislarni bir ipga tizilgan marjonday qilib, avval hayoni fazilati, undan keyin hayo sohibi qanday darajalarga erishishi, sekin astalik bilan kitobxonda bir tasavvur paydo qilingandan keyin yana bir hadis sharif keltiriladiki, hayo bilan iymon bir-biriga yaqindir, bir-biriga yaqin holatda yaratilgandir. Agar biri ko'tarilsa, boshqasi ham ko'tariladi. Qarangki, bu yerda biroz bir zajriy holatlar ham bayon qilinganki, inson hayoni tark qilguday bo'lsa, insondan ko'tarilgan hayo uning iymonini ham qo'shib ko'tarishiga bois bo'lib qoladi. Shuning uchun ehtiyot bo'linglar. Bu mu'min musulmonga eng lozim bo'lgan sifat hayo ekanligini mana shunday chiroyli va mazmunli hadis shariflarni keltirish va ularni sharhlash bilan Hazrat kitobning ziynatiga ziynat, uning mazmuniga mazmun qo'shganlar. Bundan tashqari, kitobning so'ngida hayoning turlari, foydalari, holatlari, mana bular haqida batafsil ma'lumotlar berar ekanlar. Xulosa qismida yarim betkina, ikkala bo'limning ham xulosa qismida yarim betkina bir narsa bor. Ya'ni Hazratning, Alloh rahmat qilsin, ko'ngillaridagi quvonch va armonlari to'rt qator satrda o'z ifodasini topgan. Azizlar, agar Hazratning barcha asarlarini muqaddima va xulosa qismini yaxshilab ehtimol bilan o'qigan odam shu kitobning ichida nimalar haqida bayon qilinganligini o'zi tushunib qoladi. Mundarija va xulosa qismini o'zida katta ma'lumotga ega bo'lib qoladi inson. Shu yerda yozgan joylari bugungi kunda zuhd borasida, hayo borasida, hayoli andishali yigit qizlarimizni ko'rganimda ko'nglim naqadar quvonchlarga to'ladi. Naqadar xursand bo'laman deb yozgan so'zlari, yoyinki ba'zi odamlarning hollarini ko'rib, mulohaza qilib, "Ey attang, bular dunyoda hayo degan narsa ham borligini bilarmikinlar? Shundan xabardormikin?" deb u kishining ko'ngillaridan o'tgan bir armonlarini mana shu satrlarda anglab olish, his qilish murakkab emas azizlar. Men suhbatim so'ngida bitta narsani aytmoqchi edimki, mana shu kitob bugungi kun uchun nihoyatda bir dolzarb. Qaysiki bugun yuqorida aytildi, moddiy jihatdan hech bir kamchiligimiz yo'q. Alhamdulillah, Alloh yer va osmondan barakot eshiklarini ochib qo'ydi. Imkoniyat, fursat, hammasi bor. Faqatgina biz dinimizning madori bo'lgan hadislarga amal qilish bilan ruhiy tarbiyaga, axloqiy barkamollikka erishsak, inshaalloh foniy dunyodagi hayotimiz ham go'zal, shuning barobarida oxiratda ham ahli saodatdan bo'lishimiz muqarrar bo'ladi. Mana shu kitoblar orasida mana turgan Al-Hikamul Atoyani sharhi Ibn Atolloh Sakandariy rahmatullohi alayhi kitoblarini sharh qilishlarida bitta narsa o'qib qoldim. O'sha Ibn Atolloh Sakandariy rahmatullohi alayhi Sulton Husomiddin bilan bo'lgan suhbatda sultonga nasihat qilib, "Sizlar ko'proq shukr qilishingiz kerak" degan nasihatni qilganlarida, "Bu shukr qanaqangi bo'ladi? Aytib bering" deganlarida, sultonga Ibn Atolloh Sakandariy nasihat qiladilar. Shukr 3 xil bo'ladi. Qalbning shukri, tilning shukri va amallar shukri. Sen mana shu 3 jihat bilan ham shukr qilishing kerak deganida, qarang, sultonni ham ko'ngliga Alloh mulk solib, "Taqsir, bu aytgan so'zlaringizni tushundim-u, ammo haqiqiy shukr qiluvchi odam qanday bo'ladi? Chinakam haqiqiy tom shukr qanday bo'ladi?" deb so'raganida, Ibn Atolloh Sakandariy shunday javob bergan ekanlar. Haqiqiy tom shukr shunday bo'ladiki, agar u olim bo'lsa, ilmini xalqqa taratadi. Odamlarga ilmi ma'rifat yetkazadi, odamlarga haqiqatni bayon qiladi, ularni hidoyatga yurishga hamisha chorlaydi. Shuning bilan olimning shukri tom bo'ladi. Agar u
boy badavlat bo'lsa, o'sha mol dunyosini haloldan topib, halol joyga sarf qiladi. O'zida borini boshqalarga ham ilinadi. Saxovat eshiklarini ochadi. Haqiqiy uning uchun tom shukr ana shu bilan bo'ladi. Agar u obro' e'tiborli amaldor kishi bo'ladigan bo'lsa, u odamlardan yomonlikni daf qilish va chorasizlarga yordam berish bilan uning shukri tom bo'ladi deb javob bergan ekanlar. Qarangki, men aytmoqchi bo'lganim shuki, Hazratni 63 yoshlik umrlari mobaynida u kishi shuncha ilmiy meros qoldirib, chinakam umrlidagi shukri tomni namoyon qildilar. Nainki hayotlari davomida, balki u zotdan keyin ham mana biz mana shu shuncha vaqtdan beri nechta kitoblar, hali bundan buyog'ida ham inshaalloh qancha taqdimotlar bo'ladi. U kishining shukrlari shunchalik ekanki, o'zlari dunyodan o'tganlaridan keyin ham bardavom bir shukr. Haqiqiy Alloh shokir bandalardan qilib qo'yganligini ifodasi mana shu azizlar. Shu o'rinda biz ana shunday bir sarchashma buloqdan bir hovuch nasiba olayotgan biz qadirdonlar haqiqiy shukrona qilib 5000 ta nusxada chiqibdi bu kitob. 5000 ta nusxa Hazratning kitoblari uchun bir hovlam suvni qizib turgan sahroga sochib yuborgan bilan bab barobar. Sahro bir qultum suvni qanday tez yutib yuboradigan bo'lsa, bu 5000 ta kitob chiqdi ertaga shunday singib ketadi azizlar. Ilohim shunday fursatlar, shunday imkoniyatlar bo'lsin, barcha xalqimizga, 30 milliondan ziyod O'zbekiston xalqiga yetadigan ma'noviy ozuqa chiqarishni siz azizlarga Hazratning izdoshlariga Alloh taolo nasib ro'za aylasin. Mana shu yo'lda yuqorida ustozlarimiz aytgandek bizga ham Alloh taolo shu kitoblarni targ'ibotini qilish, ommaga keng yetkazish baxtini, saodatini Alloh bizlarga ham muyassar aylasin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi taolo barakatuh. Tashakkur qoraka. Alloh ilmingizga, umringizga baraka bersin. Din, ilm, ma'rifat yo'lingizni, xizmatlaringizni bardavom qilsin. Xo'p, shu o'rinda Hilol nashr nashriyot matbuotining yetkazib berish xizmati hamda internet do'konlarimiz haqida biroz to'xtalib o'tamiz. Ma'lumingizki, ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari butun umrlarini, barcha kuch-quvvatlarini ilm, ma'rifat, ziyo taratishga bag'ishlab, el yurtga, xalqqa, vatanga va musulmonlarga sidqi dildan xizmat qildilar. Va barakali ilmiy faoliyat olib borib, o'zbek kitobxonlarini qalbini ilmu irfonga kutubxonalarini esa o'nlab kitoblarga to'ldirdilar. Ustozimiz mazkur kitoblarni sifatli va tez chop etish, media mahsulotlarini tayyorlash va mahsulotlarimizni nafaqat yurtdoshlarimizga, balki qo'shni davlatlarda va xorijiy mamlakatlarda istiqomat qiluvchi muxlislarimizga ham tez va yetarli miqdorda yetkazib berish uchun doimiy sa'y-harakat qilar, izlanishda bo'lardilar. Shu maqsadda Hilol nashr nashriyot matbuosi kitob va media mahsulotlarining onlayn savdosini ham tashkil qildi. Endilikda muxlislarimiz hilolnashr.uz sahifasi orqali nashriyotimizning kitob va audio video mahsulotlarini to'g'ridan-to'g'ri uylarida o'tirgan holda sotib olishlari mumkin. Buning uchun plastik kartochkalarini SMS to'lov click.uz websum.uz tizimlariga ro'yxatga qo'yib kompyuter yoki telefon orqali to'lovni amalga oshirishlari mumkin. Yana bir yangilik, endilikda barcha kitob va audio mahsulotlarimizdan elektron dasturlar orqali ham foydalanish imkoniga ega bo'lishdi muxlislarimiz. Buning uchun Hilol nashr matbuomizni sahifasiga, elektron sahifasiga kirib, elektron kitob va audio mahsulotlarni xarid qilishlari mumkin. Ushbu elektron dasturni kompyuterga yoki Android tizimida ishlovchi telefon yoki boshqa jihozlarga yuklab olib, bu xizmatdan foydalanishlari mumkin. Ayni paytda O'zbekiston pochtasi bilan hamkorlikda mazkur mahsulotlarni respublikamiz hududi bo'ylab yetkazib berish xizmati ham yo'lga qo'yildi. Onlayn savdo va yetkazib berish xizmatini mijozlar uchun asosiy qulayligi bu barcha mahsulotlarni o'z narxida sotib olishlari va yashash manzillarigacha ushbu mahsulotlarni yetkazib berish xizmati mavjud ekanidir. Ustozimizning xolis duolari ijobat bo'lib, ushbu xizmatlarimizning ko'lami kundan-kunga ortib, onlayn savdomiz ham yetkazib berilayotgan kitoblarimizning soni va hududi ham kengayib bormoqda. Jumladan, endilikda saytimizning pochta orqali kitob buyurtma qilish xizmatiga MDH davlatlaridan ham turli buyurtmalar kelib tushmoqda. Mana shu o'tgan avgust oyida O'zbekiston pochtasi xodimlarining sa'y-harakatlari bilan Tojikiston va Rossiya Federatsiyasidan kelib tushgan buyurtmalarga binoan dastlabki pochta jo'natmalari ham yuborildi.
ushbu dastlabki qadamlarning bardavom bo'lishini, ilm ma'rifat taratish yo'lidagi xayrli ishlarimizning barchamizga manfaatli bo'lishini Alloh taolodan so'rab qolamiz. An'anaga ko'ra bugungi marosimimiz, tadbirimiz uchun ham xatmi Qur'on tayyorlangan. Xatmni yakunlab berishni Hasanxon qarakadan iltimos qilamiz. Marhamat. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallohu ahad. Allohus samad. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب بالفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون
أولئك على هدى من ربهم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا ولا علينا حجة يا رب العالمين اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا يا پروردگارا بقلنگان ختم قرآن صحابلرنی اولا پیغمبرمز صلی اللہ علیہ وسلم روح لرگه آل اصحابلری اتکن برچه مؤمن و مؤمنات مسلم مسلمات لنم عزیز اولیالر الله سبحانه و تعالی دوستلری علماء کراملر خاصتاً شیخ محمد صادق محمد یوسف حضرتلری او کشنی آتالری محمد یوسف حاجی داملنی روحلرنی بهرمند ایلگن الله سبحانه و تعالی هممزدن اتکن آتا تماندن آنا تماندن اتکن مرحوم و محروم مرحوم لنی روحلرنی منشب paytlarda shu lahzalarda shod qilgin yotgan joylarni munavvar qilgin qabrlarni purnur qilgin qolgan hamma ajdodlari avlodlari zurriyotlari hammamizni siroti mustaqimda qilgin to'g'ri yo'ldan adashtirmagin dunyoyu oxiratlarimizni obod qilgin bu hazratni ishlarini davom ettirayotgan izdoshlari sabdoshlari shogirdlari farzandlarini hammalarini yomon ko'zlardan samoviy arozi ofatlardan o'zing himoya qilgin alloh subhanahu va taolo bularning ishlariga rivoj bergin haq subhanahu va taolo barchamizni to'g'ri yo'lda qilib o'zidan boshqaga muhtoj qilmasin barchamizni dunyoyu oxiratlarimizni obod qilsin ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب